odamlar yangi yil arafasida bir-biriga tabrik yorar ekan. Xo'sh. Qanaqa tabrik? Yangi yilda sog'lik, baxt, omad deb yozishar ekan. O'zi ishonadimi bu yozganiga? Yo'q, lekin jo'natadi. Zato vijdoni tinch. Yana hammada bir xil tabrik yoziladi, hatto tepasida unga kim yuborgani ham ko'rinib turadi. Odamlar dilidan chiqmas ekan-da bu tabriklar, ko'pi past. Nega yangi yilda stolda ko'p ovqatlar qo'yishadi? Odamlar muammolarini ovqat bilan bosib tashlashga harakat qiladi. Yangi yil haqiqatan nimani o'zgartiradi? Faqat kalendarni. Odamning o'zi o'sha eski qoladi. Eng kulgilisi bu yil umuman boshqacha bo'ladi degan gap. Xo'sh, boshqacha bo'ladimi? Ha, lekin yanvar oyigacha. Maymunlar yangi yilni nishonlaydimi? Yo'q, biza ertaga ham tirik bo'lsa shuni o'zi yetarli. Xulosa shuki, yangi yil yangi bahona. Eski muammolarni 12 oyga kechiktirish uchun. Demak, eng samimiy tabrik qaysi? Jim turish, ja bo'lmaganda yolg'on gapirmaysan.